Men Umidjonning oyisi. Birovga kelganimizga 1 yil bo'lyapti. O'g'lim 9 yosh. 9 yildan beri davom etamiz. Tashxisi gidrotsefaliya. Bizga birovga kelganimizga 1 yil bo'lyapti. 1 yil ichida mana o'g'lim endi o'tiryapti. Mustaqil o'zi o'tirishni boshladi. Boshimni tutyapti. Shu o'g'lim shu qo'lida non yeb, aniqlab, meni tushunib, indamlab oldinlab boryapti. Sharoitlari yaxshi, zo'r. Massajchilarimiz, Rustam akasi yaxshi massajlarni qiladi, oboradi. 1 yil ichida 6 marta keldik общий lечениеga. Yaxshi, o'zgarishlar yaxshi. Biz mana shu 9 yil davomida ko'p joylarga ko'rsatganmiz. Ko'p viloyatlarga ham, Toshkentga ham ko'p aniqlaganmiz. Oxirgi anavimiz lecheniya joyimiz BMT klinikasi bo'ldi. BMT klinikasiga kelishlaringizni sizlarga ham tavsiya qilaman.